saflarda qat kirib turgan ey askar, bilgil martni ko'rsa chekinar xatar, yurakni bilakni etkil safar bar, gulday diyoringni asra hamisha. Duosi so'zlari yodingda tursin, nur ingan yuzlari yodingda tursin, mehrli ko'zlari yodingda tursin, ona izoringni asra hamisha. Singling bor tigrangda parvona xalak, og'a ining esa mag'rur dav yurak, chin do'stlaring bo'lar yurakka tirgak, qatorda noringni asra hamisha. Bir kuni omading baxting kuladi, uying ham ko'ngling ham fayzga to'ladi, bo'langa munosib ona bo'ladi, intizor yoringni asra hamisha. Vatan or timsoli, vatan namus shon, namus bilan aziz sanalgay inson, sen oringa qo'rg'on, or senga qo'rg'on.